bu mahsulotimiz kelasinada nomlanadi. Bu mahsulot restoranlarga, terrasalarga, qayta imoratlarga qo'yish mumkin. Mahsulotimiz qanday ishlaydi? Mahsulotimizda 3ta tavaqasi bo'ladi. Pultda ishlaydi, motori bo'ladi mahsulotda. Shorkalari pultni bosganda pastga tushib ochiladi, ochilganda perilla vazifasini bajaradi. Terrasalarda restoranlarni ochib qo'yib, havo almashtirish mumkin bo'ladi. Mahsulot xususiyati shundaki, u pastga ochilganda perilla vazifasini bajarsa, tepaga yopilgan payt rom vazifasini bajara oladi. Shu mahsulotimiz shamolga chidamli, lekin issiq seri emas, chunki bu mahsulotimizda palamiti yo'q, termometri yo'q. Shuni hisobiga issiq seri deb nomlanadi. Oynasi stikli paket bo'lganini hisobiga xonadagi harorat barqaror saqlanib turadi. Bu seriyamizda bir necha xil motori bor. Bu motorlardan bittasi smartfoningizga Wi-Fi orqali ulanib, nafaqat pultdan, balkim telefoningizdan ochib yopish imkonini ham beradi. Bu tizimimizni istalgan balandlikdagi binolarga qo'yishimiz mumkin. Yuqori qavatdagi binoga qo'yilgan tizimni tozalash qiyin emas. Tavaqalarni pastga tushirgan holda har bitta tavaqa ochilib, oynalari artish imkoniyati mavjud. Ushbu tizimimiz o'rnatiladigan maksimal proyom eniga 3.5 metr, bo'yiga 3 metrni tashkil qiladi.